payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamni hadislarida shu ayrim amallarni qilgan kishilarga farishtalar duo qilish haqida xabarlar kelgan yani. shulardan birinchisi jamoat namozini masjidda kutib o'tirish jamoat namozini masjidda kutib o'tirish mana shu ishni qiluvchi insonga farishtalar duo qiladi abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan anhu, hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar masjidda namoz o'qigan yerida o'tirib birovga tili bilan ozor bermagan va tahoratini sindirmagan kishining haqqiga maloikalar ollohim uning gunohlarini mag'firat et unga rahmatingni yog'dir deb duo qiladilar imom buxoriy va imom muslim rivoyat modomiki namozxon odam namoz o'qib bo'lgandan keyin shu namoz o'qigan yerida qimirlamay namoz o'qigan masjididan chiqmasdan keyingi namozni kutib o'tirar ekan va shu o'tirishida tohiratini buzmasa va undan tashqari g'iybat yo bir haqorat kabi so'zlar bilan birovga ham ozor bermas ekan farishtalar uni duo qilib turadi yarim soat o'tiradimi bir soatmi ikki soatmi yoki bir namozdan keyingi namozgacha o'tiradimi farishtalar uni haqqiga duoda bo'lishadi